Bilmayman, lekin Yaxshi bo'lib ketdimi? Oyoq buyog'i og'rimaydi. Mana, mana, mana. Молодец. Каратыш. Давление ham chiqmaymi? Давление go'rda yo'q. Ey, молодец, rahmat. Молодец. Shunday bir foydasi. Rahmat bunaqa jarayondas bilan o'tirishamiz shunday. Xudo xohlasa yaqinda bir Orolga da borib qaytamiz hammamiz komplekt. Orolga da borib, o'ynaylik. Orolligingizdan ko'ring. Do'stlarimiz, qarlar, yosh Ava. Xudo xohlasa. Baxtiyor to'g'ri so'yla. Oo. Xudo xohlasa. Yani stadion boradigan odam bor o'zi. Tez qarab so'ylaysan. Bir aylanib keling ha, To'la aka, Xudo yo'li bersa ha. O'zim ko'r. Endi mana isib ketadi bu yog'imdan. Salqin bo'lib ketadi bitta. Mana bir haftalikning orasida bunaqa suvga tushib bo'lmaydi, salqin bo'lib ketadi bu yog'i. Sog'liqda, salomatchilikda. Yoshlarimiz bor-ku bunaqa, yoshlar deydi-da, yoshlarimiz o'z yo'lida to'g'ri yuribdi. Otasi, bobosi ko'rmagan yurtlarni ko'rib yuribdi. Amerika, Yevropa, hamma yerga borib yuribdi. Otasi minmagan mashinalarni minib yuribdilar. Otalarini umriga hajga berib o'tirdilar. Yoshlarimizga gap topmang. O'rnak bo'ladi deb yoshlar o'zlari biladi ishni bilajagini. To'g'ri emasmi? Oo. Hamma yoshlarimiz o'z yo'lida tadbirkor, ishchan, ustalar hammasi, qo'ldan hunarmand. Yaxshi do'stlar.